Mana jonivorga bitta e'tibor bering. O'ta idealini olaman, zo'rini boqaman. Mana shunaqangi akalar hech qayerda yo'g'idan boqaman degan obunachilarimizga. 1 500 000 dan. Gapirtirmayman ham, aka, 5 million 600. 5 million 500 dan, uka, bo'ldi, ketdi. 5 million 600 ming so'mdan berishadi. Доставка si ichida mana shunaqa qo'ylar yetib boradi, aka, ularga. Bo'pti. 5 million 550 ming so'mdan. Gap so'z yo'q. Aka, aka. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, mana jonivorlarni qaranglar, o'ta ham ideallari, haqiqiy Ideallari. Ideallar. Mana qarang, yelinlarini qarang, jonivorlarni hammasi naqd turibdi, akalar. Shoshilib aloqaga chiqing, xudo xohlasa ulgurasiz, akalar. Tez aloqa chiqish. Sovliqlarni lekin вообще bo'lakchilar. Zo'r, ideal, aka. Qarang, sovliqni qarang, akalar. Mana Bu qarang. bor mana, aka. Karbonos quloqlarini, akalar. Qog'onlarni ham bo'ylarini o'lchaymiz. Qolganini ham ushlab Kishi keling. yosh, aka, haqiqiy yirik gigant qo'ylar, aka. U ikki tishga chiqyapti ekan, Ha, jonivor. ikki tishga chiqyapti, aka. Buni ham mana o'lchaymiz. Qo'ying. Mana, akalar, bu ham xudo xohlasa Bitta ideal, aka. quloqni qarang. Liniyaliklaridan boqaman degan obunachilarimizga Aka, mana yoshlari ham, aka, yosh, aka. Ikki tish. Ikki tish jonivor. Ikki tish, Ikki tish, to'rt tish ekan, ha. Xolos, ha, undan qarisi yo'q, aka. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, mana jonivorlarni qaranglar, o'ta ham ideallari, haqiqiy zo'rlari. Shoshilib Разрез iga hamma yo'q e'tiborni berishsin, aka, bitta. Afg'onni Like bossin. Haqiqiy ideali. O'ta ham tiniq, yuzini qarang. Стойка larini qarang, aka. Qarang, akalar, mana qarang to'shlarini. Hop, akalar, do'ppili bolani qo'y fermasiga keldik. Assalomu alaykum, hoji aka, bormisiz? Bormiz. Siz bilan meni oqibatimiz ham shu yo'g'ib ketib qolyapti. Like bosmayapsiz. Bugun yurakdan bitta like bosib qo'ying. Qo'ylarni haqiqiy zo'rlaridan, ideallaridan, tiniqlaridan olib kelib qo'yganman. Qiynalib ro'zani tuyab turgan. Bugun xudo xohlasa kayfiyatingizni o'zim 100 qilib ko'tarib beraman. Like bosib, qo'llab-quvvatlab videoni oxirigacha ko'rib turing. Xudo xohlasa narxlar o'ta Narxlar bomba. o'ta bomba bo'ladi. Gigant Sensatsiya sovg'alar, narxlar. aka. Gigant sovg'alar, xudo xohlasa yetuk bo'g'oz sovg'alar, egizakchi deyishadimi, ona bola deyishadimi, hammasidan chiqadi, aka. Gap so'zi. Ramazonda, aka, скидка boshlandi. Boshladik. Akalar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimizda ashaddiy obunachilari. Mana unaqangi sovliqda haqiqiy liderlarini, zo'rlarini ishqibozlar. Akalar, xudo xohlasa bugun sizlarga ishoning, o'ta ham ideallaridan, zo'rlaridan ko'rsatamiz. Xudo xohlasa like bosib tursangiz bo'ldi. O'ta go'zallaridan, ideallaridan, noyoblaridan yetib kelgan, aka. Narxi Eng o'ta muhimi, bomba. narxi o'ta bomba bo'ladi, aka, ishonaman. Jonivorlar Bugun boshqacha bo'ladi video, aka. Mana yuzlariga e'tibor bering. O'ta ham Yuzi, ideal. aka, oyoq qo'li, Yoshlari yosh, aka. eng muhimi. Eng muhimi Qarang, yosh. jonivorni. Aldansan, yoshga aldan. Xo'p, birinchi partiyamizga soni nechta dona, uka? Xudo xohlasa bo'g'oz qo'ylar, aka. Uni qarang, jonivorlarni, akalar, mana. Uni qarang, bir dona Tiyanshanidan ham bor ekan, ha? Bor, bir dona Jonivor. Tiyanshanidan ham bor. Qaranglar, uni qarang, jonivorni. O'ta ham Aka, bir-biriga mos, aka. Haqiqiy ideallaridan yetib kelibdi, ha, jonivor, ha? Bir qo'ra bir yurgan, aka, eshitib turing. Yoshlari? Yoshlar, aka, ikki tish, to'rt tish ichida ikkitami yo bitta olti tish bor, aka. Xudo xohlasa, Aka, narxi arzon, uni aka. qarang, uni qarang. Jonivorni qo'yib yuboring, oyog'ini qo'yib yuboring-da. Uni qarang, yelin to'ldirib yotibdi ekan, ha, jonivor, ha? Uni qarang. Xudo xohlasa ideal. O'ta Yoshini ham bitta ko'rib qo'yaylik-da. Yoshlari yosh, Akalar, aka. endi to'rt tishga o'tibdi. Xudo xohlasa hammasi yosh. Hammasi yosh, aka. Olishadi, xudo xohlasa baraka topishadi. Yedishtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraman, aka. Nechi puldan qilib beramiz Aka, bo'ldi, uka? 6,5, 62, 6 million ham yo'q, aka. Nechi puldan, uka? 5 million 900 ming so'mdan berishsin bo'ldi. Yo, bo'ladigan qilib. 5 million 800 dan. 5 million 700 dan. Chiroyli 5 qilib. million 600 dan. Bo'ladi. Otangga rahmat Ramazon deyishadi. Yo, скидка. bo'ldi, aka, mana. 5 million 500 dan. Gapirtirmayman ham, aka, 5 million 600. 5 million 500 dan, uka, bo'ldi, ketdi. 5 million 600 ming so'mdan berishadi. Доставка si ichida mana shunaqa qo'ylar yetib boradi, aka, ularga. Bo'pti. 5 million 550 ming so'mdan. Gap so'z yo'q. Aka, aka. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, mana jonivorlarni qaranglar, o'ta ham ideallari, haqiqiy zo'rlari. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, jonivorlarni qarang, mana qarang. Hammasi o'zi tulab tulab qolibdi jonivorlar, ha. O'ta ham ideallari. Boqaman, zo'rini boqaman, eng muhimi pul arzon bo'lsin degan obunachimizga ketdi, aka. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. 10 dona soni, shoshilib aloqaga chiqmasangiz tugab qoladigan variant, akalar. Shoshilib aloqaga chiqing, xudo xohlasa доставка si bilan bir joyga yetib boradi, ha. Доставка lari bor, aka, xudo xohlasa. O'ylanib o'tirishmaydi, aka. Kelin Yedi ishchidan ham muammosi yo'q. Yo'q, aka, lokatsiyalar tashlab beriladi. Turadi, aka, 24 soat eshigim ochiq. O, jonivorlarni qaranglar. Mana shunaqangi narxda bunaqalarini topolganingiz yo'q. Hech qayerda To'g'risi. yo'q narx, aka. Shoshilib Bozorga aloqaga ham, chiqsin. internetga ham, aka, любой yerga solishtirib olishaveradi, aka. Birov qo'ylarni qimmatroq O'ta ham qo'ysa, ideallari sen mana aytaveradi. qarang. Bunaqasi hech qayerda yo'q, aka. Shoshilib aloqaga chiqishsin, ha. Tez aloqaga chiqsa, aka. Bundan-da zo'rlari bor, ha, hali. Aniqlari bor, aka, egizakchilari yetuk o'sha метражный qo'ylar bor, aka, hali. Gap so'z yo'q. Akalar, biz keyingi partiyamizga o'tdik. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Ulgurmay ulgurgan ulgurdi degan video bugun boshlandi. Aka, bugun ishaning o'ta bo'lakcha Gap video so'z yo'q. bo'ladi. Hoji aka, like ni bosing siz. Keyingi partiyamizga o'tdik biz. O'tayam jononlardan velikan sovliq boqaman degan obunachilarimizga Haqiqiy yetib keldi. Go'zallaridan aka, ideallaridan. Jonivorlarni qaranglar, naqd bo'g'ozlaridan ha. O'ta go'zallaridan aka. Tonini, цвет ini qarang. Baraka topishadi aka. Hammasi aka naqd bo'g'oz aka. Qarang jonivorlarni. Soni ham Цвет i aka 10 ta 15 ta emas aka, 18 dona. 18 dona. Ha. O'n qarang, Bir sovliqlar qo'rab bir akalar. yurdi aka, haqiqat. Ana. Veligan sovliqlar aka. Oq yuz akalar, veligan sovliqlar. Narxi bomba bo'ladi, eng muhimi. Ha. Aka, sensatsional bo'ladi. Hammasi yelin tashlab bo'pti jonivorlarda. Garantiyali bo'ladi. Qaranglar, haqiqiy ideallar akalar, sovliqni O'ta noyoblar, zo'rini go'zallar olaman, aka. Arzon narxda olaman degan obunachilarimizga. Yerligini olaman degan obunachilarimizga aka. Yoshlari qanday, uka? Yoshlari aka 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha. Xo'p, Xudo xohlasa. Asosan aka 6 tish. Xudo 6 xohlasa. Tish, Ha, asosan 4 6 tish, tish. 6 Ha, tish 4 shunday. tishiga ham bor, Xudo xohlasa akalar, zo'rini olaman degan obunachilarimiz Aka, сразу aloqaga ikkinchi chiqishaveradi. Qoringa bo'g'osda aka qo'ylar ko'pi. Haqiqiy sovliqni yiriklari. Qarang. O'ta go'zal. Xudo xohlasa narxini, uka, qarangda, narxini shunday bitadan bolasini olib yemlab yuboradigan narxda qo'yib bering. Bo'ldi. Dangal gapiraman. Nechi puldan qilib beramiz? Mana shu qo'ylarni eshitib 7 million 200 ming, 7,5 million chiqyapti, Xo'p, ko'ryapman. Nechi pul qilib berasiz? Endi unaqa emas ekan narxlar. Boladan ham Xo'p. aytay aka. 6,5 ham yo'q, 6 million ham yo'q aka. 6 million ham 6 yo'q. million ham yo'q aka. Rostdan. Rostdan aka. U Nechi puldan qilib 6 berasiz million, bo'ldi? 6 Menga ham million qiziq. deb turib 50 ming, 100 ming yo'q bermayman aka. Nechi pul? 5 million 750 ming so'mdan berishadi, sotaman qo'ylarni. Rostmi? Rostdan aka. Otdan Gap so'z bo'lishi mumkin emas akalar. Mana qarang, jonivorni qulog'ini akalar. Mana shunaqangilar akalar, shunaqa narxda qayerda bor? Bu qorinni qarang, qorinni akalar. Zo'rini olaman deganlar, obunachilar, xudo xohlasa, qarang, o'zini avaylab ham qolibdi o'zi qo'y. Ketdi aka mana 5 million 750 ming so'mdan Bir joyga olganga. Bir joyga olgan bor. Ketdi mana. Qarang, Цвет ini qarang, to'ndi. Qarang. O'tayam ideallar ha. Yaxshi go'zalida. Tanlab olishga kelishilgan holda. Aka, plyus-minuslar bor aka. Jonivorlarni o'tayam ideallar akalar, shoshilib aloqaga chiqing. Bitta-bitta bu tomonga o'tkazaylik-da. Akalar, Uyaltirmaydi qo'ylar. Sovliqlarni xudo xohlasa zo'rini olaman degan, arzon narxda olaman degan insonlar Доставка lari ham bor aka. Ichida. shoshilib aloqaga Доставка lari chiqaverasizlar. ham bepul bo'ladi aka. Jonivorlar tula bo'pti o'zi ha. Xudo xohlasa aka. Akalar, Tez aloqaga chiqish olsa aka, shoshilib bunaqa narx, aloqaga bunaqa chiqasizlar. qo'ylar eng arzoni kanalda Do'ppi bo'ladi bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib, Naqd turibdi jonivorlar. Keyingi partiyamizga o'tdik. Partiyamizga bundan-da zo'rlari, tiniqlari bor. Gap so'z yo'q. Kela keyingi partiyamizga ham o'ta великан lari, sovliqda akalar naqd tug'ay deb turgan, mana qarang, tirsillayotganlaridan olaman deb qidirib yurgan obunachilarimizga xudo xohlasa yetib keldi ha. Eng muhimi oyoq qo'li uzun, baquvvat bo'lsin, naq bo'g'oz. 10-15 kunda Метражный si qoladigan bo'lsin, degan qarang, jonivorni aka. Qarang, quloqni Keldi aka, горбонос ligi, tozasi, haqiqiy zoti bori keldi aka. Qarang, zoti borlariga yetib keldik mana, Yetib keldi jonivorlarni aka, qaranglar. yetib mana. O'tayam ideallar akalar mana. Eng muhimi aka, hammasi bo'g'oz. Bu qarang, naqd ekan ha jonivor ha. Mana shu do'ppidan katta aka. To'ppidan Xudo katta. xohlasa 3-4 kunda ko'payishadi aka. Qarang, jonivorlarni. Sovliqlar o'zini ehtiyotlab Ehtiyotlab qolibdi. qolgan, ha. Bu горбонос ni qarang, горбонос ni. Горбонос aka. Ko'rsatingda shuni. Bu qarang. Har tomondan Akalar, javob mana горбонос ni qarang. Sovliqlarni hammasi o'zi yaqin ekan ha jonivorlar ha. Bo'g'oz aka. Olishadi, Akalar, baraka topishadi. цвет iga ham e'tibor berib qo'yasizlar. 10 ta 15 ta emas. Buni ham soni aka 18 dona. 18 dona. Ha, asosan aka 4 tish qo'ylar aka. Asosan 4 tish. Ha, endi ichida 2 ta, 3 ta chiqadi aka, 6 tish. 6 tish. Lekin yosh qo'ylar. Yosh Hammasi qo'ylar aka. Kelib ham ko'rib olishaveradi. Bitta-bitta tishini ochib ko'rib olishaveradi aka. Qarang qo'ylarni akalar. Hammasi Lekin qo'ylarda aka bo'ylari ham uzun-da aka. Bo'ylari ham yaxshi Ha, xudo xohlasa. bo'ylari ham yaxshi aka. Hammasi aka 80 plyusida qo'ylar. Qarang jonivorlarni. Mana. Mana. Bu ham naqd turibdi jonivor. Qarang. Bunga ham parlab boraman do'ppini aka. Mana. Eshitib. Hammasi naq bo'g'oz aka. Hammasi naqd. Ha, men kutmayman. 1 oy, yarim oy, 2 oy kutmayda. Tez-tez menga tug'ib bersin degan Qarang, yuzlariga e'tibor bering Beraman shu sovliqlarni. qo'ylarni. Maza qilib baraka topishadi. Narxchi, narxi uka. Narxi aka yengil, olishadi. Bo'ylarini ham baraka o'lchab topishadi. beramiz mana obunachilarimizga. Hammasi 80 Akalar, plyusda aka. qarang, 80 dan jonivorni. pasti bo'ladigan bo'lsa aka, bermay qolishadi. Qolaveradi. Ha, qolaveradi. Bu qarang. Mana shu qo'yni ham горбонос ini qarang akalar, ushlangda. Mana jonivor. Qarang. Oh yuz, горбонос liq. Yoshlarini ko'rmayapmiz uka, yoshlarini. Yoshini oching. Tishini oching. Mana. Akalar qarang. Jonivor. Jonivor 4 tish. 4 tish aka. Ideal aka. Mana aka. Akalar, bu ham 4 tish jonivor. Ochaver. Xudo xohlasa yoshini olaman degan obunachilar aloqaga chiqishaveradi ha. Ha, bo'ylarni ham o'lchaylik aka. Ketdi. Bo'ylari ham akalar, mana bu tomonga qo'ying. O'zlari ko'rib olishaveradi aka. Mana. O'zlari. Qarang, 85. Xudo xohlasa narxi yengil uka. Yengil aka. Nechi puldan qilib beramiz bo'ldi? Hammasini aka bir joyga olishadi. Nechi puldan? 18 tahini aka bir joyga Quloqni qarang, olishadi. Quloqni. Доставка si mendan bo'ladi. Yeb icharga bir hafta garantiyasini beraman. Uylariga qarab berib kelaman, eshitib turing aka. Hop, bitta chiroyli qilib Oldi narx qochdi gap ayting. Kerak yo'q. Oldi qochdi gap. 8,5, 8, 7,5, 7 ham yo'q aka. 7 ham yo'q. 6 million 9 ming so'mdan sotdim aka. Bir joyga. Otangga rahmat deb Gap so'z yo'q. Ideallari. Ideallar, o qarang, yelinlarini qarang, jonivorlarni hammasi naqd turibdi akalar. Shoshilib aloqaga chiqing, xudo xolasa ulgurasiz akalar. Tez aloqa chiqish. Sovliqlarni lekin вообще bo'lakchilar O'ta u qarang. Go'zallar aka. Idealini boqaman, mana unaqangi shalpan quloq bo'lsin. Xudo xolasa yaqinda tug'adigan variantlari Qarang. aka. Yelinlari naqd to'layapti. Shoshilib aloqaga chiqsin, ha. Gap so'z yo'q akalar. Bo'lmasam shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingi partiyalarimizga o'tdik. Mana unaqangi горбоносый lariga tez shoshib ulgurib qolasizlar. Qanaqa qo'shilgan aka. Xudo xohlasa. Qarashan qo'shqon liniyalikka qo'shilgan aka. Shoshilib. Bitta chiroyli bola tug'ib beradi aka. Onasini ham, bolasini ham chiqarib beradi. Ishonavering aka. Gap so'z yo'q. Shoshilib aloqaga chiqing, xudo xohlasa ulgurasiz. Keyingi partiyalarimizga o'tdik akalar biz. Keyingi partiyamizga вообще oxuvlaridan jonivorlarni qarang. Горбонос lariga e'tibor bering. Sovliqda haqiqiy yirigini boqaman degan obunachilarimizga Aka, o'ta go'zalidan, noyobidan eshitdim. Eng muhimi Kishi yoshidan aka. Soni ham aka unaqa ko'p emas aka. Soni 5 dona. Menga 5 ta bo'lsin, 30 ta qo'ydi o'rnini bossin deydigan obunachi. Qarang, jonivor горбонос lari o'ta ham zo'r ekan, ha. Uloq, uzunlig'i har tomonlama javob bera oladi aka. Jonivorlar. Qo'ylarda eng muhimi tishi yosh aka. Baquvvat ekan, ha. Standart aka 4 tishdan qo'ylar. Standart 4 tishda. Ha. Qarang. Горбонос ni qarang, sovliqlarni akalar. Sovliqda haqiqiy zo'rini olaman degan obunachilarimizga 5 dona 5 dona. Haqiqiy ideallar, ha. O'ta go'zali. Qarang, baquvvatligini akalar. Narxlar aka sensatsiya bo'lyapti, xudo xohlasa aka. Hop. Bularni ham narxini xudo xohlasa sensatsiya qilib beraman. Davom etamiz shunaqa narxlarda. Nechi pul qilib beramiz 5 tasini bir aka, joyga? 5 tasi 6 million 900 ming so'mdan. Bular ham Bular ham ketdi aka. Gap so'z yo'q. Akalar, haqiqiy mana bu Ramazonni скидка si. Shoshilib olib qoling, xudo xohlasa ulgurasiz. Ichkariga bir hafta kafolatini beraman. Yemagani, ichmagani, yo'talgani menga tashlang. Kichkina qo'y deb o'ylashmasin, ha. Aka, qo'ylarni bo'yi aka 85. 85 xudo xohlasa. 85 ga olib Qarang, aka. quloqda akalar. O'lchab ham qo'yaveramiz, ha. Любой Ushlang. o'lchab ham qo'yadi. Tishini ham ochib qo'ychi. Mana. Qarang. Iye, bu 90 chiqyapti-yu, uka. Tishini ko'rib qo'yaylik-da. Mana akalar qarang, yaxshilab oching, yaxshilab. Mana akalar qarang, 4 tishdan 6 tishga endi harakat akalar. Xudo xohlasa Qo'llarni ham tishini ochib qo'y. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Aloqaga chiqishaveradi aka. Ulgurib, Реально. Ulgurgan ulgurdi. Ulgurgan ulgurdi aka. Скидка narxlarimiz davom etadi. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni qizartirib turing. Gap so'z yo'q akalar. Biz keyingi partiyamizga o'tdik. Mana unaqangi горбонос liklariga ulgurib qoling akalar. Xudo xohlasa zo'rlari hali oldinda. Sizlarga keyingi ko'rsatadigan sovliqlarimiz вообще ishoning zo'r. O'tayam ideal, haqiqiy sizga yoqadi. Mon jonivorlarni qaranglar. Mana shunaqangisini boqaman deb qidirib yuribsizmi? Keldi Xudo mana xohlasa aka. yetib keldi. Yem yeb turgan variantida. Jonivorlar Aka, bular qaranglar. dalavash emas aka. Разрез lari ham o'ta zo'r ekan, ha. Go'zal aka, Alloh xohlasa Jonivorlar aka. qarang Soni mana. ham aka 10 dona. Ajrasa ko'rinadi. Qarang, bitta bitta yakka yakka bo'lsa soni 10 dona. Ha, hammasi naq bo'g'oz aka. Xudo xohlasa asosan aka ikkinchi, uchinchi qoringa Asosan bo'g'oz aka. ikkinchi, uchinchi Ha, qoringa bo'g'oz. Bo'g'oz. Xudo xohlasa 4 tish, 6 tish qo'ylar, ha. Xudo xohlasa. Maza qilib Maza bolasini qilib olaman. bolani olishadi, boqishadi, baraka topishadi aka. Qo'ylar yirik gigant aka. Yemini Oyoqlari yeb ham turgan aka. baquvvat baquvvat ekan jonivorlari. Xo'p, yedi ichtilari zo'r, ha. Hatto kafolatini beraman. Yemagani, ichmagani, yo'talgani menga tan aka. Narxi bu ham bomba bo'ladimi uka? Xudo xohlasa вообще bomba bo'ladi aka. Nechi puldan qilib beramiz? Oldindan laykni bosib qo'ying aka. Dangal gapiraman aka. Nechi puldan qilib beramiz bo'ldi Aka, uka? olishadi 10 tahini bir joyga. Qarang, naqd ekan shu. Nah bo'g'oz aka, разрез lari oyoq qo'llar uzun variantida aka. 6 million 700 ming so'mdan otangga rahmat do'ppili bol deyishadi aka. Доставка si ichida bo'ladi. Uylariga chiqarib beraman. 6 million 700 ming so'mdan. 700 ming so'mdan Uka, bugun реальный narxlarni qo'yyapsizmi? Bo'ladigan narxlar aka. Lekin kamiga bo'lmaydi aka. Kamiga so'rashmasin 6 million 700. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari ham gavdalik gavdalik. Sovliqni mana unaqangi idealini olaman degan obunachilarimiz Qo'yim serop aka, tars tars shoshilib sotishim kerak aka. aloqaga Yangilashim chiqaverasiz, kerak. xudo xohlasa. Tars tars aloqaga chiqishim Yangi kerak partiyani aka. tez tugatib, Ha, yana yana yangi yangi partiya, xudo partiya kerak xohlasa. aka. Qarang, shoshilib aloqaga chiqing, xudo xohlasa akalar, ulgurasiz. Keyingi partiyamizga o'tdik akalar biz. Keyingi partiyamizga вообще mana unaqangi yirik sovliq boqaman, katta sovliq boqaman menga degan obunachilarimizga Haqiqiy keldi. Метражный sida aka, o'ta gigantidan, yirigidan yetib keldi aka. Yiriklardan, ha, Soni ham jonivorlar. aka 6 dona. O'ta ideali. Ko'p emas, lekin zo'ri. Zo'ri, tinig'i. Olishadi, baraka topishadi. Qo'ylar haqiqiy yirik. Qo'ylari ham o'sha 85 plyusida shekilli, o'lchaymiz ham. Plyusida aka. Qarang, yuzlarini qarang. Jonivor 6 dona. Ha, 6 dona. Xudo xolosa hammasi bo'g'oz. Yo'q aka, 5 donasi bo'g'oz aka. 5 donasi bo'g'oz. Ha, 5 donasi bo'g'oz. Mana shu qo'yishim. 5 donasi bo'g'oz aka. Xo'p. Bu Ichidan qaysi biri bo'g'oz emas? Shunisimi? Mana shunisi aka. Bolasi kattaroq bo'lib qolgan aka, boladan ajratdik buni. Boladan ajratdik. Ha, lekin buni olib qo'ydim, kelmadi chiroyli qo'yagan deb. Obunachilarimizga beraman aka. Endi tish yorgar. $1000 aka bu qo'ydi narxi. O'zi ham. O'zi ham aka. Lekin eshitib. Bu qo'yni demak olmadingiz. Obunachilarga beraverasiz. Beraveraman aka, maza qilsa. Nabodonda yo'q aka, menga 5 ta bo'g'ozini o'zini berib deyishadigan bo'lsa ham beraveraman aka. Beraverasiz. Qolaveradi bu ham aka. Lekin qo'y haqiqiy zo'r ideal aka. Qarang. Sovliqni qarang akalar. Bu bor mana aka. Karbonos quloqlarini akalar. Qog'onlarni ham bo'ylarini o'lchaymiz. Qolganini ham ushlab Kishi keling. yosh aka, haqiqiy yirik gigant qo'ylar aka. U ikki tishga chiqyapti ekan, jonivor. Ikki tishga chiqyapti aka. Buni ham mana o'lchaymiz. Qo'ying. Mana akalar, bu ham xudo xolasa 90 ga yaqin sog'liq. Yoshini ko'rib qo'yaylik-da. Yoshlari ham yosh aka. Mana qarang, jonivorni. To'rt O'ta ham tishga jonivor. ideal. Aka hammasi aka bir-biridan go'zal aka. Bular Xo'p. bir yurgan aka, urushmaydi, talashmaydi, suzishmaydi. 5 donasi naqd. 5 donasi naqd bo'g'oz, bir donasi endi qisir xudo xolasa. ha, qisir. Akalar, lekin sovliqni o'zingizni qo'y qilib olsangiz ham arziveradigan sovliq aka. Qo'chqorni ko'tiga tepadag'a variantidan aka bu. Nechi puldan qilib beramiz bo'ldi 6 donasini? Bo'ladigan narxini aytaman. Taqalg'anini eshitib aka. O'zimga ham aka balandroq ekan. Lekin obunachilarimizga qo'ldan kelganicha yengilroq qilib beraman. 8 400 000 so'mdan dastlabki uylarga yetib oladi. Yirigini olaman degan Realniy narx obunachilarimizga aka. Ha, realniy narx. Unaqa purang murang emas aka, ketdi. gap so'z yo'q. Shoshilib aloqa chiqing xudo xolasa. Odam bo'lsa telefon qilsa aka, 8 400 000 so'mdan bo'ladigan narx aka. Uzunligini qarang, sovliqlarni metr plyus shekilliga uzunligini ham o'lchab qo'yamizmi o'sha sovliqni? Bu qarang, naqd bo'lyapti. Jonivorlarni qarang. 91 metr bo'lyapti. Mana shuni ham o'lchayligida akalar, lekin sovliqlarni ishoning uzunligi o'ta ham uzun sovliqlarni. Mana 1 metr. Qarang. Haqiqiy Aka, zo'rini olaman degan Bu obunachilarimiz. qisirni ham beraveraman, yo'q deydigan bo'lsa 5 ta 5 ta bo'g'ozni ham beraverasiz, karbonoslarni. Realniy oladigan odam telefon qilsin aka. Gap so'z yo'q. Ish bitiramiz xudo xolasa. Ket, keyingi partiyamizga o'tdik. O'ta go'zallar oldi. Keyingi partiyamizga jonivorlarni qaranglar. Bodom gullaridan boqaman degan obunachilarimizga bir dona mana unaqangi qora kallasidan 2 dona bodom guldan, ha. Aka, ina bolasi ham bor aka ichida. Ichida ona bolasi ham bor, ha. Bir dona ona bola, 2 donasi-chi? 2 donasi bo'g'oz. Jonivorlarni qaranglar. Ona bolani ham bo'g'oz narxi qilib berasiz, ha? Xolos aka. Xo'p, yedi ishtilari zo'r. Bir xatta kafolatini beraman. Yoshlari? Ichmagan yo'talgani menga aka. Yoshlar aka 4 tishda. Xudo xolasa, jonivorni qarang, qo'zisini qarang, bergan qo'zisini yiltiroqligini jonivorni. Bu qo'chqor murg'ochimi? Onasiga yordamchi aka u. Urg'ochi. Urg'och. Xudo xolasa bo'g'oz narxida ketadi. Kelishamiz aka. Chiroyli. Yo, chiroyli qilib bo'g'oz narxida qilib berasiz-da, uka. 3 donasini bo'ldi, narxini ayting. Kelishaylik aka. Yo, buni ham narxini yo'lda qilib berasiz. Uchovini bitta ayting. Yo, ikkita bo'g'oz. Yo, uchovini chiroyli qilib, uka. Do'ppuli bola Ramazon skitkasini boshladi. Bo'ladigan narxini aytaymi aka? Bo'g'ozlarni ikkovini eshitib turing. 6 750 000 so'mdan beraman. Lekin aka, Xo'p. ona bola ham ketaveradi bu yerda. Gap so'z yo'q. 6 750 dan. Ha, ona bolani ham berdim aka. Gap so'z yo'q akalar. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Ona bolasi ham akalar, narigisi ham hammasi 6 750 000 so'mdan bo'g'oz narxida shoshilib aloqaga chiqing. Jonivorlar yelillari o'zi ko'rinib qolibdi. Va xolosa zo'rini olaman degan oq ishqibozlariga keyin bodom gul ishqibozlariga. Laykni bosib qo'ying hoji aka. Ketdi 6. Gap so'z yo'q. Lekin ona bolani o'zi alohida narx aka. Ha, uchovini berasiz uka, bir kishi oladi, uchovini berasiz. Uchovini bir kishi olsa beraman aka. Lekin ona bolani o'zini 6 750 ga ber deysa beralim aka. To'g'ri. Kelishtirib berasiz. Ha, Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingi partiyamizga o'tdik. Uchovini tashlab qo'ying, akalar. Xudo xolasa, mana nima deydi? Hozirgi kunda 4 dona qo'yingiz, akalar, 6 dona bo'lib qoladi. Ikkitasi tug'sa bo'ldi, bittasi tayyor mana. Keyingi partiyamizga o'tdik. Ish boshlagan aka. Mana jonivorga bitta e'tibor bering. O'ta idealini olaman, zo'rini boqaman. Mana shunaqangi akalar, hech qayerda yo'g'idan boqaman degan obunachilarimizga Keldi bitta Afg'onidan aka. Jonivorni qaranglar akalar. Ishqibozlariga aka. O'tayam. Qo'chqoridan. Ideali ekan, ha, mashalloh. Hammamizga nasib qilsin akalar, mana shunaqangi qo'chqorlardan. Qarang, hammamizga nasib qilsin. O'tayam ideal ekan, ha. Yurishiga, oyoq qo'liga, razreziga hamma yo'q e'tiborni berishgan aka bitta. Afg'onda haqiqiy ideali. O'tayam tiniq, yuzini qarang. Stoykalarini qarang aka. Qarang akalar, mana qarang to'shlarini. Xo'p, yoshlari necha oylik atrofida? Aka, bu aka 8-7 oylik atrofida qo'zi aka. 8-7 oylik atrofidagi qo'zi. Ha aka. U qarang. Hali qo'zi ha bu. Ha? Yuzi oq shu. U qarang, jonivor. Ushlab bo'lmas ekan. Mana, do'ppili bolani o'zi ushladi. Jonivorni qarang. Oq yuz variantidan haqiqiy qo'chqor qilib olaman degan obunachilarimizga mana. Qarang, o'ta ham ideal. Qo'yib yuboring. Aka, o'ta go'zali, haqiqiy ideal aka. Bilasiz, afg'on qo'ylar aka dollarda chiqadi. Chiroyli qilib narxi bering uka buni. Qo'zini qo'chqor qilib olaman degan obunachilarimizga. Narxini aytaman aka, afg'on qo'yni. Xo'p, Dangal gapiraman, 7 million so'm bo'lsa beraman. 7 million so'mga. Bo'ladi. Dollar pollar unaqa narxi yo'q. Emas aka, 8 dollar, 1000 dollar, 1 Do'ppili bo'ladi, arzon. Arzon so'mda bo'ladi. Gap so'z yo'q. Shoshilib akalar aloqaga chiqaverasizlar. Mana unaqangi narsalar akalar, ishoning, ancha muncha joydan topish qiyin, keyin bunaqa narxga topish qiyin. Shoshilib aloqaga chiqing, xudo xolos ulgurasiz. Jonivorni qarang. Haqiqiy o'tdan ham ideali ekan akalar. Qarang. Keyingi partiyamizga o'tdik aka biz. Shoshilib aloqaga chiqing. Keyingi partiyamizga egizakchilardan jonivorlarni qarang. Egizakchi bo'lsin-u, lekin haqiqiy zo'ridan bo'lsin, idealidan bo'lsin, mana unaqangi simjunidan bo'lsin degan Men noyobidan boqaman deydigan obunachilarimiz. Noyoblardan yetib keldi. Ha? Aka. Jonivorlarni qarang. Aka, buni ikkovi ham sovliq aka. Buni bolalari ikkovi ham urg'ochi. Bunikichi? Buniki qo'chqor sovliq aka. Buniki qo'chqor sovliq. Birinchidan bolalar aka. Birinchidan bolalari. Ha, endi mana shu yonidan. Uzoq yil qo'y qilaman degan obunachilarimizga yurishadi aka, qo'rani qo'yga to'ldirib yuboradigan variantida aka bular. Qaranglar jonivorlarni akalar. Ishlari Haqiqiy yosh aka. ideallaridan. O'ta go'zallaridan. Buni qo'zilarni qarang. Sal kunda aka mana shu qo'zilarni pul bo'lib qoladi aka. Onasini ham meri bolalar. Yiltiroqligini jonivorni aka. qarang. Olishadi, maza qilishadi xudo xohlasa. O'ta chiroyli akalar, qaranglar. Qorasi qo'chqor aka, hisori qo'chqor. Sarig'i arashani urg'och aka. Hop, nechi pul qilib beramiz bo'ldi uka? Bo'ladigan narxi Mehribonligini qarang, mehribonligini akalar. 11 million 300 ming so'mdan realniy narxiga ketaveradi. Dastlabki ashida ularga yetib boradi. 11 million 300 ming so'mdan. Xohlasin buni olsin, xohlasin. Bu qarang, mehribonligini akalar. Qarang. Ikki tomondan emizyapti akalar. O'ta ham ideal. So'mdan aka. Dastlabki qilib berasiz. Ichida bo'ladi. Gap so'z yo'q akalar. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Egizak ishqibozlari bo'lsa shoshiling, xudo xohlasa idealini olasiz. Keyingi partiyamizga ham egizakchi. Egizakchini haqiqiy noyobidan boqaman degan obunachilarimizga ham qarang, jonivorlarni. Qo'yib yuboring. Haqiqiy ideallari, ha. Ha. Buni qarang, bolalarini akalar chiroyliligini. Bitta egiz aka, bir dona ona bola. Bu yakka bolalik, ha. Yakka bolalik aka. Qarang, sog'liqda akalar mana. O'ta noyob. Bolasi nima? Bolasi aka qo'chqor. Bolasi qo'chqor. Bolasini qarang. Bola ham o'ta ideal beribdi. Xo'p, uka, yedi ichtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraman. Yemasa, ichmasa, yo'talsa. Yakka bolalikni nechi pul qilib beramiz? Bolasini qarang. Bo'ladigan narxini aytaman. Xo'p. 8 million 900 ming so'mga berib bo'lsa beraman. 8 million 900 ming so'mga. Bu egizakni nechi pul qilib beramiz? 92 ga aka. 9 million 200 ming so'm. 9 million 200 ming so'mga 9 million 200 ming so'm. bu egizagimiz. Ketdi aka. Shoshilib aloqa chiqishadi, ha? Real aka 89 ga u, 92 ga bu. Barbar aka. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqa chiqing. Zo'rini olaman deganlar obunachilar xudo xolasa ulgurib qolasizlar jonivorlar. Qo'zlari ham tetik ekan, ha? Shoshilib aloqa chiqishsin. Gap so'z yo'q. Ketdi aka. Keyingi partiyamizga ham sovliqlarni qarang. Sovliqni tozasini boqaman, zo'rini boqaman, idealini boqaman. Aka 7 dona haqiqiy liniyaligini boqaman deydi obunachilar. Quloqlarini qarang, O'ta jonivorlarni. go'zallaridan, haqiqiy idealidan aka. Garbonosini qarang, jonivorni o'ta ham ideal. Yoshlari-chi, yoshlari. Yoshlari yosh aka. Mana To'rt qarang, tish jonivor jonivorni qarang. Taglari ham naqda. Bo'g'oz aka. Qarang, bo'g'oz. Bu qarang, garbonosini qarang. Buni garbonosini yoshini bitta ko'rib qo'yaylik uni ham. Qarang, jonivor to'rt tish. Qo'ydi qarang aka. Mana O'ta idealida. quloqni qarang. Liniyaliklaridan boqaman degan obunachilarimizga aka mana yoshlari ham aka yosh aka. ikki tish. Ikki tish jonivor. Ikki tish, Ikki tish, to'rt tish ekan, ha? Xolos, ha, undan qarisi yo'q aka. Mana quloqni qarang, quloqni qo'yib yuboring-da. Quloqni qarang. Jonivorni. Bo'g'oz aka. Xudo xohlasa soni nechi dona? Soni aka 7 dona. 7 dona haqiqiy ideal. Bir yurgan aka. Mana. Qo'chqorni ham zo'ri bilan yurgan. Yoshi ham o'ta yosh ekan, ha. O'ta go'zal. Uka, narxini nechi pul qilib beramiz? Sensatsiya qilib. Aka. 6,5 million so'mdan dastlabki ashula ularga yetib boradi aka. Ha, uka. Yana o'tib bering, 100 dan 6,5 emas. Gap so'z yo'q. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, qo'yib yuboring-da, qarang, ajrasa ko'rinadi qo'ylar, jonivorlarni qarang. E'tibor bering. 400 ming so'mdan liniyaliklari aka. Tamom. Shoshilib aloqaga chiqsangiz, xudo xohlasa ulgurasiz. Akalar, garmonoslari o'ta ham cho'tkisi zo'r. Shalpan quloqlari akalar. Keyingi partiyamizga o'tdik, shoshiling. Keyingi partiyamizga haqiqiy Tojikistonda Hisori, Simjun elitasini boqaman deb yurgan obunachilarimizga xudo xohlasa Kashta variantidan. Bo'g'ozidan qidirib yurgan Voy, obunachilarimiz jonim aka. oladi. Qora bo'lsin menga, zo'r bo'lsin. Tojikistonniki bo'lsin degan obunachilarimizga. Aka, mana. Buni qarang, jonivorda akalar. Yuzi akalar, цвет i o'ta ham ideal. Yoshlarichi, yoshini ochib qo'yingda. Ikki tish. Jonivor. Hammasi naqdda, aka. Qarang, jonivorlarni o'ta ham ideallar. Va xohlasa umuman uyaltirmaydigan. Yoshlari qanday? Yoshlari aka, ikki tish, to'rt tish. Ikki tish, to'rt tish. Olti tishi bor aka. Xudo xohlasa uyaltirmaydi. Lekin hammasi yosh, ha? Hammasi yosh aka, bo'g'oz. Jonivorlar naqdmi, uka? Qarang, mana bu, qarang, yelinlarini tashlab bo'pti jonivorlar. Qarang, hammasi xudo xohlasa naqd turibdi. Narxi lekin o'ta qulay aka. Mana shunisi ham mana tulashiga kelib qolibdi, uka. Tulab aka. Ha, ushlangda shunisini. Mana shu ham naqd ekan jonivor. Qarang. Oyog'ini ko'taringda. O'ta go'zal aka. Kela, qarang. Naqd turibdi jonivor. Yelinlari ko'chayotgan. Xudo xohlasa, xo'p, bir oy yoq bu yog'ida qo'yimni ko'paytirib olaman degan obunachilarimizga. Soni 11 dona, xudo xohlasa 22 ta bo'ladi. Mana buni ham qarang. Bu ham naqd mana, akalar. Narxichi, narxi, uka, so'nggigacha ko'rgan hoji akalarimizga Bu oxirgi Tojikistonnikini aka, oxirgi partiyamiz. Bo'ladigan narxini aytaman. Hop. Sindirib berayin aka. 6,5 aka, 62, 61, 60 unaqa narxlar yo'q aka. 6 ham yo'q. 6 ham yo'q aka, gapimiz. 5 million 900 ming so'mdan naq bo'g'oz qo'ylar. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. So'nggi partiyamiz lekin o'ta ham bomba bo'ldi, akalar. 5 million Haqiqiy 900 ming so'mdan реальный narx. Naqdini olaman degan obunachilarimizga. Aka, qo'y hech qachon ziyon qilmaydi aka. O'lib qolmasa ziyon qilmaydi aka. Xudo xohlasa, Qo'y boqib baraka tursa narsa baraka. Ha aka, Payg'ambarlarimiz ham boqishgan. Aka, xudo xohlasa olsin, maza qilsin aka. Naqd bo'g'ozlar, akalar, naqd. Aka, men ham xursand bo'laman. Ertadan keyin eshigimga yana kelsin. Uka, qo'yingdan baraka topdim. Yana qo'ydan qilib ber deb aka. Xudo xohlasa Garantiyalarni beraman aka. hammasini olishsa o'tib ham berasiz. Beraman aka, xayrini ham Gap so'z yo'q. Xudo xohlasa Xudo xohlasa laykni bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'llab поддержка ni yorib turing. Xudo xohlasa yana bunaqa zo'rlari, Qarang. to'g'rilari, ideallari chiqadi. Do'ppili bola misol, qarang, do'ppili bolaning yoniga kelgan inson xudo xohlasa chiroyli qilib ishini bitirasiz. Bitadi aka. Kelishaveradi. Xonadonimdan aka, hech kim xudo xohlasa nomi chiqib ketmaydi aka. Norizo bo'lib chiqib ketmaydi. Ketmaydi aka. Chiroyli qilib qo'y qilib beraveraman aka. Gap Qo'yimni so'z olishmasa ham aka, chiroyli qilib mehmon qilib, Iftorlik qilib, jo'natib yuboraman aka. Gap so'z yo'q. Kelishaveradi aka. Otangga rahmat aka. Men Gap so'z bo'l. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmasam bu so'nggi partiyalarimizda, akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, akalar.